oysha onamiz aytadilar yahudlardan bir toifa rasulullohning huzuriga kelib Assalomu alaykum deyishdi assam degani o'lim degani yoki zahar degani assalomu alaykum bo'lsa sizga tinchlik salomatlik bo'lsin assalomu alaykum bo'lsa sizga o'lim bo'lsin demak yahudlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga assalomu alaykum sizlarga o'lim bo'lsin deyishdi osha onamiz roziyallohu anha ularning so'zini tushunib qolib va va la'na o'zingizlarga o'lim bo'lsin la'nat bo'lsin deb turib qattiqlik qiyordi qo'pol muomala shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oysha onamizga qarab mahlan ya Aisha. alayki bir rifq va val val ey oyisha sekinroq qo'ponlik va faxshdan uzoq bo'ling dedilar men yo rasululloh nima deganini eshitmadingizmi ya'ni bizga o'lim tilayapti ular deganida payg'ambarimiz ularga va alaykum deb qo'ygandilar siz ham eshitdinizu işte nima deganini sizlarga ham deb qoi ya'ni o'ziga yarasha javob berdi lekin muloyimlik bilan rifq bilan